Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Bütün alemge Allah tebarek ve ta'ala'nın güzel ve faziletlik bulgen aylarından biri Ramazan ayı şükuhu devam etiyapti. Allah tebarek ve ta'ala özünün kelamı Kur'an-ı Kerim'de şunday merhamet kıladı ki Eûzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyühellezine amenu kutuba aleykumussiyamu kama kutuba alellezine min qablikum leallekum tettequn Sadakallahul azim Allah tebarek ve ta'ala bendelerge çıraylık nida bilen Nida qilib aytadi ki, ey iymon keltirganlar, sizlardan oldingilarga roza farz qilingani kabi, sizlarga ham Ramazon oyining rozasi farz qilindi. Shoyat taqvo qilsalaring deb yaratgan Robbimiz marhamat qiladi. Barcha o'tgan payg'ambarlarning qavmiga ham roza tutishlik farz qilingan. Ularning roza tutishlari biz musulmonlarning roza tutishimizdan bir muncha farq qilgan bo'lsa-da lekin Alloh taborak va taolo biz musulmon ummatiga Ramazon oyining rozasini tutishlikdan asosiy maqsadni bayon qilib aytayaptiki shoyat taqvo qilsalaring Alloh taolo hamma amal bandamning o'zi uchun Ramazon oyidagi Rozani tutishlikdagi savobni men beraman. Sababi bandam Ramazon oyining rozasini men uchun tutadi. Yeyishlikka imkoniyat bo'lib turib, bir pana joyga kirib olib, ovqat yeb olsa, taomlanib olsa, sharoblanib olsa imkoniyat bor, hech kim ko'rmadi, lekin Alloh ko'ribdi, turibdi deb taqvo qiladi. Yemaydi, yeyishlikdan, ichishlikdan, shahvatdan tiyiladi, faqat Robbisi uchun. Demak, oyatda Alloh taborak va taolo asosiy maqsad taqvoni bandalariga eslatyapti. Ro'zadan ko'zlangan asosiy maqsad taqvo ekan. Biz faqat Ramazon oyining ro'zasida emas, hayotimizda barcha qiladigan amallarimizda, barcha holatlarida taqvo bilan yashashligimizni Alloh taborak va taolo marhamat qiladi. A'udzu billahi minash-shaytonir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم Yaratgan Robbimiz yana chiroyli nido bilan bandalariga ey iymon keltirganlar taqvo qilinglar Ertangi kun nimani taqdim qilayotganlaring uchun qo'llaringa qaranglar Ertangi kunga nimani taqdim qilyapsizlar Taqvo qilinglar, Alloh har bir narsadan xabardor va ko'rib turuvchi zotdir deb marhamat qiladi. Alloh taolo taqvoni bir oyatda ikki marta takror bandasiga eslatadi. Demak, taqvo degani bir qorong'i tomga kirib, hech joyga chiqmasdan taqvo qilishga aytilmaydi. Taqvo har bir ishda, har bir holatda Alloh taborak va taolo qaytargan amallardan yomonliklardan tiyilish, saqlanishga aytiladi. Har bir ishimizda, hali hayotimizda, amalimizda biz yaratgan Robbimiz qaytargan ishlardan, Rasulimiz alayhi salatu vasallam qaytargan shariatimiz, dinimiz qaytargan ishlardan tiyilishligimiz kerak bo'ladi. Va ertangi kundan murod qiyomat kuni. Banda nimaiki amal qilmasin, Xudoning huzuriga yaxshi yoki yomon amali bilan boradi. Taqdim qiladigan narsamiz shu Alloh taboraka va taolaga. Va bu ikkinchi marta taqvoni eslatyaptiki, yana taqvo qilinglar, tiyilinglar, saqlaninglar, Alloh taolo ko'rib turuvchi zotdir. Hamma narsadan xabardordir deydi. Insonda 3ta do'st bo'ladi. U do'stlarning ikkisi shu dunyoda qoladi, biri o'zi bilan ketadi. Ikkisi qoladigan 2ta do'stdan biri moli dunyosi. Inson vafot etgandan keyin uning uyidan qo'ygan joyidan bir qadam siljiyolmay joyida qolib ketadi.
ikkinchi do'sti bola chaqasi. Bola chaqasi to qabrigacha boradi xolos, undan uyog'iga o'tolmaydi. Va hech bir zamonda va makonda hech bir holatda farzand ota-onasi bilan birga oxirgi manzilga ketmagan. Uchinchi do'sti yaxshi yoki yomon amali bo'lib, o'sha amal Xudoning huzuriga taqdim qilinadigan holat bilan boriladi. Demak, biz har bir ishimizda taqvo qilishligimiz kerak. Inchunun Ramazon oyining ro'zasini tutishlikda taqvo qilishligimiz kerak. Ramazon oyining ro'zasini tutib, yeyishlikdan, ichishlikdan, shahvatdan tiyilsak-u, lekin og'zimizdan chiqayotgan gapdan, yomon gaplardan tiyilmasak, ko'zimizni nomahramlardan tegmasak, oyog'imizni gunohlarga bosib borishdan to'xtatmasak, qo'limiz bilan gunoh ishlarini qilishlikdan to'xtamasak va hokazo g'iybatlardan, har xil holatlardan quloqimizni yopmaydigan bo'lsak, bu Ramazon oyining ro'zasini tutganimiz bilan bo'ynimizdan Alloh farz qilgan ibodat soqit bo'lsa-yu, lekin Alloh va'da qilgan ajrga, savobga ega bo'lolmaymiz. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalom Ali radiyallahu ta'ala anhuga shunday deganlar: "Ey Ali, birinchi nazarga ikkinchisini ergashtirmang. Bir marta behosdan ko'z tushdi, Alloh buni kechiradi. Lekin ikkinchi marotaba nazar soladigan bo'lsangiz, shu gunoh ishga, nomahramlarga, ko'zdan keladigan gunohga ikkinchi marotaba nazar soladigan bo'lsangiz, ikkinchisi uchun albatta jazo bor, hisob bor" degan. Demak, boshqa a'zolarni ham Ramazon oyining ro'zasi bilan taqvosini qilishligimiz kerak ekan. Har bir amalimiz keyingi amalni bajarguncha o'rtada bo'ladigan gunohlarga kafforatdir. 5 vaqtda namoz o'qiymiz. Har bir namozimiz keyingi namozni o'qiganimizcha bo'lgan oraliqdagi gunohlarimizga kafforat. Juma namozini o'qiymiz. Har bir jumamiz keyingi jumamiz o'rtasidagi bo'ladigan xatolarimizga, gunohlarimizga kafforat. Ramazon oyining ro'zasini tutamiz. Bu Ramazon oyi keyingi Ramazon oyining o'rtasidagi bo'ladigan gunohlarga kafforat. Magar banda shirk, katta og'ir gunohlar qilmagan bo'lsa, deb payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam marhamat qilganlar. Yaratgan Robbimizdan Ramazon oyining yaxshiliklarini, fayzi shukuhini, xayr sahovatini yaratgan Robbimizdan so'rab qolamiz. Parvardigor barcha elimizni, xalqimizni, musulmonlarini, xonadonlariga yaxshiliklarni, Ramazonning fayzi barakatini nasib ro'za aylasin. Vahir da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakotuh.